Oliy Majlis Qonunchilik palatasida O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi va Adolat sotsial-demokratik partiyasi fraksiyalarining navbatdagi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda Vazirlar Mahkamasining 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ta ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasini, faol investitsiyalar va ijtimoiy rivojlanish yilida amalga oshirishga oid davlat dasturining 2019 yil 1 yarmida bajarilishining borishi to'g'risidagi hisoboti atroflicha muhokama qilindi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasida O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi fraksiyasining navbatdagi hisobot yig'ilishi bo'lib o'tdi. Hisobotda qayd etilganidek, 2019 yilning 1 yarmida yalpi ichki mahsulot o'tgan yilning mos davriga nisbatan 5.8% ga o'sdi. Xususan, sanoat tarmoqlari 6.9%, chakana savdo aylanmasi 6.4% hamda qishloq o'rmon xo'jaligi 2.1% ga ortishi iqtisodiy o'sishning asosiy omili sifatida xizmat qildi. Mamlakatda yaratilgan qulay investitsiya muhiti natijasida asosiy kapitalga o'zlashtirilgan investitsiyalar hajmi 1.6 baravarga va qurilish ishlari hajmi 20%ga o'sdi. Fraksiya a'zolari davlat dasturida amalga oshirilishi belgilangan normativ hujjatlarning qabul qilinishiga ham alohida e'tibor qaratdi. Xususan, hisobot davrida 139 ta topshiriq belgilangan bo'lib, 106 band ijrosi to'liq bajarilgan. O'z vaqtida ado qilinmagan bandlar deputatlarning jiddiy e'tiroziga sabab bo'ldi. Yo'l masalasi, xalqimiz bu masaladan juda ham norozi. Qurilayotgan yo'llarning sifatidan, boshqasidan yoki yillab qurilmayotgan yo'llar, hatto loy ko'chasi tosh ko'cha bo'lmayotgan, tosh ko'chasi qum asfalt ko'rmay odamlar hayotdan o'tyapti. Bu oson emas. Mashinalar shu yaroqsiz holatga kelyapti. Mana shu masala o'ta jiddiy bo'lyapti. Umuman mana shu dasturda ham biz ko'rganmiz. O'sha 107-chi bandida bo'lsa kerak. Bu sohada umuman tubdan bir o'zgartirish yaratish bo'yicha normativ hujjat ishlab chiqish masalasi qo'yilgan. O'sha xalqaro me'yorlarga mos, standartlarga mos. Lekin bu holat hozir qaysi holatga keldi? Ertaga biz xalqni qanday ishontiramiz?